Avvalisi. Ey, Alloh shifo bersinlar. Ba'zan o'tirib turyapsiz-ku. Ha, ba'zan o'tirib, shu ba'zan o'tirmasa qarshi joydan kelamiz. Sizda bel og'riyapti. Bo'yin, bel, qo'llarim mana ko'tara olmayapman. Aha. Поясница da, в общем, ham bir shu yiqilgan joyim ham bor edi, bilmayman, bu yerda съёмка da bormi yo'qmi u. Endi лестница dan anaqa дом ni tushguncha o'tirib qolgan yerim bor. Shu L5 bilan S1 shuni hisobiga joydan siljiganda bo'lmasam. Yoting. Boshqa shamol bo'lsin, pastga qarab yoting. Pastga, yerga Ha, yerga qaraydi. qarab. Yotqizsin. Yo'q, hech qanaqa. Qo'llarini ko'tarolmasliklari nimadan sabab? Hozir qo'lingizni ko'tarolmaysizmi? Yo'q. Qo'lni yonga qo'ying. Bunisi biroz mana shu tomon judayam anavi. Hamma Tayyor ishga. Qo'rqmasdan yuring, bitta yurib ko'ring. Qaysi holatga og'rigan. Endi anavi qiling siz. Hozir davom etamiz. Bu yer bo'lmadi. Yo'q, o'tiring. To'liqroq o'tiravering, to'liqroq o'tiravering. Razmika qiliq. Oldiga qarab egilishingizchi. Yo'q, menga xalaqit qiladigan yo'q. Oldin ham xalaqit berardi. Yo'q, buni egilolmasdi. Egilolmasdingizmi? Yo'q. Qaysi qo'lingiz edi unda? Ko'taringchi. Mana shu qo'lim. Ozroq ana shu yoqqa bor hali. Bor uni bilinib o'tiribdi borligi. Nisbatan yaxshimi, qanday Ha, holat? ha, Shuni yo'q. bir Boyagiga nisbatan. Boyagiga nisbatan, ha. Shuni solishtirib Orqaga kelmayapti qo'llar. Ana bu застёжка lar o'tkazganimcha qiynaladim. Umuman kelmayapti qo'llar. Bo'yinizchi. Bo'yinni ham chapga, o'ngga qilib ko'ring, orqaga qilmang. Yo'q, normal.